Bauer taqdim etadi. Justin Bodla mahsuloti. Britaniya meteorologik stansiyasi, Vik, Shotlandiya. Aloqa uzildi. Malcolm. Oqim haqidagi so'nggi ma'lumotlar Vikdan keldimi? Stansiya bilan aloqa uzildi. Aloqa uzilishidan oldingi ma'lumot qanday edi? Nima? Bu xato bo'lsa kerak. Vik, Shotlandiya. Talafotni oldini olishga bo'lgan urinishlarga qaramasdan, Main shaharchasi aholisi ta'mirlash ishlariga ancha vaqt sarflashlariga to'g'ri keladi. Azizam, yana 2 kun dadang sen bilan uchrashishga intiq. Ha, shunday. Tinchlantirayotganim yo'q. Mel. Go'shayni qo'yib qo'ydi. Men buraya bo'lmagandim-ku axir. Yana choymi? Ha, tinchlantiruvchi yog' bilan. Shirinlikchi. Eshikda suv kiryapti. Oye! Toshqin. Rollarda Robert Carlyle, Jocelyn Jilsik, Tom Courtney, John Uelli va David Suchet. Meni o'ldiradi.
Unga vaqtida yetib boramiz deb va'da bergandim. Unda shoshilishimiz kerak. Buni ko'rishingiz kerak. Shimoliy dengizda bosim tushib ketyapti. Matbuot xizmati yangi xabar kutyapti. Buni tinmay talab qilishyapti. So'nggi ma'lumotlarga tayanib hisobot berishingiz kerak. Diqqat qiling. Biz kuzatayotgan to'fon so'nggi bir necha kun ichida barcha ma'lumotni yetkazing. Yo'nalishi, tezligi, atmosfera bosimi haqidagi so'nggi ma'lumot. Yaxshi janob. Britaniya ob-havo markaziga barcha ma'lumot ham 40 daqiqadan so'ng vazir o'rinbosariga yetkazishim kerak. Temzadagi to'g'on, London. Temzadagi to'g'on 1983 yilda ishga tushirilgan. U to'fondan saqlovchi dunyodagi eng mustahkam tizim. U 10 harakatdagi shluzdan iborat bo'lib, Londonni g'arq qilishi mumkin bo'lgan milliard litr suvni ushlab qolish qudratiga ega. Va sizni sokin uyqingizni ta'minlaydi. Xayrli tong. Samantha Morrison, hammasi joyida. Morrison xonim, bu sizga. Tashakkur. Xayrli tong, Frank. Xayrli tong. Yangiliklarni ko'rdingmi? Futbol haqida bo'lsa, buni muhokama etishga topim yo'q. Yo'q, topolmading. Bu sizga qiziqarli tuyular. Mori va Aberdindagi dengiz sathi ko'rsatkichi, Shotlandiyadagi ahvol ochig'i menga yoqmay turibdi. Oqim kelishiga 10 soat bor. U yaqinlashganda qanday balandlikda bo'lishini hisoblay olasanmi? Odatdagi choralar bo'yicha ishlarni faollashtir. Albatta. Vikida qutqaruv ishlari davom etmoqda. Sharoit tobora yomonlashmoqda. Cobra Whitehall, London. Yordamga havo kuchlari ham jalb etilgan, ammo yordamga muhtojlar soni soat sayin ko'paymoqda. Hozircha Vikida 21 ta odam halok bo'ldi, 15 kishi bedarak yo'qolgan. Bu raqamlar ko'payib borishi mumkin. So'nggi xabarlarni kutyapmiz. Vazir o'rinbosari 10 daqiqadan keyin qo'ng'iroq qiladi. To'fon haqida ogohlantirish bo'lmaganini izohlab berish kerak. Janob, bu sharq tomondan kelgan o'sha to'fonning o'zi emas. Janob, meteorologiya aniq fan emas. Uning Atlantika bo'ylab sajib kelishini kuzatmadingizmi? Yo'nalish doim o'zgarib turibdi. Modellashtirishcha. Sizga hurmatim cheksiz, janob, ammo to'fonning yo'nalishini aniq ayta olish fani hali mavjud emas. Yangi ma'lumotlarni olganimizda ular eskirgan bo'ladi. Oyog'i nima bo'ladi? Ma'lumotlarga ko'ra, u shimoli-sharqqa siljiyapti. Bu shimoliy dengiz yo'nalishi. Demak, xavf o'tib ketibdi-da. Umid qilaman. Uni bashorat qila olmayman degandingiz-ku, shunaqami? Xo'sh. Aynan shunday, janob. Lika hududi bo'ylab 500 kilometrgacha qutqaruv ishlarini boshlang. Hamda uning quyrog'idagi himoya vositalarini batafsil tekshirib chiqing. Bajarilyapti, janob. Yaxshi. Qo'limizdan kelganini qilamiz. Siz haq bo'lib chiqasiz degan umiddaman. Qirg'oq energiya laboratoriyasi, kollej London. Salom dada. Nevarangizni cho'qintirish marosimi soat 10 da. Unutmadim. Kech qolmang. Ha, yana bir gap dada. Rob ham keladi. Tushunarli. Vaqt ajrata oladi deb o'ylamadim, ammo uni ko'pdan beri ko'rmagandim. Bu yaxshi fikrligiga aminmisan? Ha. Kelishimni ro biladimi? Dada, kelishingizni istayman. Nevarangiz ham. Bu uning uchun unutilmas kun. Bahonangiz o'tmaydi. Soat 10 da. Kech qolmang. Ertalab 9:00 dan 6 daqiqa o'tdi. Dik Shotlandiya. Xayrli tong. Xayrli tong, hazrat. Ishlar yaxshimi?
Gapirib bering. Shotlandiya dengizining 6-yilligini o'rganib qolganmiz. Ammo bu gal hammasi boshqacha edi. Bunaqasini kutmaganmiz. Hech kim ogohlantirilmadi ham. Janob, bugungi talafot miqdorini bilasizmi? Janob? Yo'q, bilmayman. Aniq ma'lumot bera olasizmi? İsmin nima? İsmin nima? Kristi janob. Chiroyli ism. Juda chiroyli ism. Juda. Soat 9:50. Arbrok haqida nega indamadinglar? Darhol meteorologlar xizmatidagi Hopkins bilan uchrashuv belgilang. Mudofaa qo'mitasiga Fuller bilan ham ahvolni tushuntirib bersin. Salom, Kate. Ha, tushundim. Senga ko'mak berishim. O'z vaqtida. Ko'rishguncha. Bir daqiqam bor. Kelishing shart emasdi. Axir uni tog'asiman. Rahmat. Kimnidir kutyapsanmi? Balki. Yaratgan egam suv ne'mati uchun sendan minnatdormiz. U bizni pok bo'lishimiz garovidir. Muqaddas ruh ham suvdan paydo bo'ldi. Suv uzra qullikdan, Misr sari, ozodlik sari odamlarni yetaklab keldi. Suvda Isoni ham cho'qintirdilar. Egam, senga cheksiz marotaba hamdlar aytamiz. Suv uchun. Bolaga qanday ism qo'ymoqchisizlar? Elza Emilia. Uni hayoti davomida panohingda saqla. Elza Emilia. Shu ism bugungi tantanalardan so'ng senga muborak bo'lsin. Amin. Hoy. Kate. Nega u ham keladi deb aytmading? Chunki nima deyishingni bilardim. Ikkingiz ham kelishingizni xohlagandim. Oy bo'lgandan beri ko'rishmadinglar. Ha, bo'lishi mumkin. U dafn marosimiga kelgani shekilli. Qizimni buvasi bo'lishini istayman. Rob, bu yangi sahifa. Hayotimiz boshqacha bo'lishini istayman. Shoshmachi. Bir oila bo'lib yashaylik. Bir daqiqa. Oila dedingmi? Bolalarning ulg'ayishini ko'rib yashashini nazarda tutyapsanmi? Bas qila, buni oddiy emasligini tushunasan-ku. Uni Elza bilan ko'rsang edi. U juda g'amxo'r. Ket, u faqat o'zini o'ylagan. Unutma. Anna. Tuzukmisan? Ha, yoqimsiz kun. Undan battar bo'ladi. Tog'onga kelishing kerak. Nima? Bugun shluzlarni yopishmoqchi, ammo bitta muammo bor. Uni hal qilish kerak. Rahmat. Rob, boshqa hech kimni jo'nata olmayman. Axir sen bor-ku. Shartnoma bo'yicha kimdir tekshirish kerak. Aytish oson. Sen axir uylanmagansan. Nahotki boshqa hech kim bo'lmasa. Kechir, hozir seni ishlaring bilan shug'ullanyapman. Senga mashina yubordim. Ko'rishguncha. Katta rahmat. Scotland Yard, London. Salom. Salom. Abrbrotdan yangi xabar. Rahmat. Inspektor Hendrikson sizga yana pishiriq jo'natibdi. Uyingga ola ket. U meni deb mehnat qilmagan xonim. Penny. Men Sam Morrison bilan ular hozir.
Ko'rsatuvimizni to'xtatib, Angliya sohillaridan olingan xabarni sizga yetkazmoqchimiz. Avvalroq Wickham Roadni vayron qilgan to'fon janubga qarab yo'naldi. Shotlandiyaga katta talofat yetkazgan to'fon Angliya sohillariga yaqinlashmoqda. Ob-havo kuzatuv xizmati, Devon. Alo. Malcolm, bu Leonard Morrison. Professor, ko'pdan beri ko'rishmagandik. Ha. Sizdan bir narsani so'ramoqchiman. Hozir biroz bemavridroq payt. Xo'jayin g'azabda, to'fon tufayli boshimiz g'alabaga qoldi. Ko'p vaqtingizni olmayman. Elektron pochta orqali Aberdeen'dan janubroqdagi ma'lumotlarni yubora olmaysizmi? Ular nima qilasiz? Bu mutaxassis qiziqishi deya qoling. Urinib ko'raman. Kerak bo'lmaganda so'ramasdim. To'fon shimoli sharqdagi sohillarni vayron qilmoqda. Shotlandiyaning ayrim yerlarida shamolning tezligi soatiga 90 milga yetmoqda. Bir daqiqa, bank rais so'rayapti. Janob Morris, gaplashishingiz mumkin. Artur, talafotlardan afsusdaman. Hamdardlik uchun rahmat, Artur. Vazirga ularni yetkazaman. Bilsangiz kerak, qimmatli qog'ozlar 40%ga tushib ketdi. Maynedagi to'fondan so'ng hukumatga ishonch susaydi. Ayrim katta sarmoyadorlar aksiyalarni sotuvga chiqarib yubordi. Bu tanazzulga olib kelishi mumkin. Afsusdaman, Artur, ammo shu topda insonlar hayoti hammasidan muhimroq. Iqtisodiy talofatga ham tayyor turing deb ogohlantiryapman. Ayrim sarmoyadorlar Angliya kompaniyalari aksiyalarini sotmoqda. Jarayon izdan chiqyapti. Rahmat, Artur. Soat 2. To'fon sharoitida to'g'indagi har qanday vaziyatdan boxabar qilib turing. Albatta, xonim. Dengiz sathining ko'tarilishi va to'fon talofatlari sababli biz shluzlarni ogohlantiruvchi yopish tadbirini o'tkazmoqchimiz. Yangilikdan shu zahoti xabardor qilaman. Penny, meteorologlar bilan ula. Yaxshi. Meteo xizmat sizlarga har tomonlama ko'mak berib yuboradi. Menga bor ma'lumot kerak. Elektron pochtangizga borini yubordim. Hamkorlik uchun rahmat. Xizmatingizga tayyormiz. Professor, biroz bandman. Menga yuborgan ana bu raqamlaringiz. Xo'sh, ular oshirib yuborilmaganmi? Bu to'fon tufayli bunaqa sharoitda har qanaqasi bo'lishi mumkin. Raqamlarni kompyuter modeliga kiritdim. Agar to'lqin shu kuch bilan o'saversa, Angliyaning butun sharqiy sohili xavf ostida qoladi. Malcolm, menga so'nggi ma'lumotlar kerak. Yaxshi, rahmat, Anna. Salom, sen. Bu yerda nima qilyapsan? Birinchi pirsa muammo. Boshqa hech kim topilmadi. Qora ish senga foyda keltiradi. Ko'rinishing yomon emas. Rahmat. Ishlaring chakka emas deb eshitdim. Anna hali ham rahbarmi? Hech nima o'zgarmadi. U buyuradi, men bajaraman. Chiroyli gullar. Tug'ilgan kuningi hali bor-ku. Bilaman. Ajoyib. Atirgulni yoqtirmasligini biladimi? Buni qarang. Bugun omadli kunim ekanda, niqta turish uchun katta boshliqni yuborishibdi-da. Ishlar qalayroq. Hali ham o'shasan. Xo'sh. Ketdikmi? Aytishlaricha xavotirga o'rin yo'q. Ammo sinov yopishini va sizlarga qancha to'lashimizni hisobga olsa, menga qara, sizlarga ishonsa bo'ladi deb o'ylovdim. O'zirim aka. Korroziya yoki tushunarli. Asosiy ko'tarmalarning ishdan chiqishi, bosimga bardoshlilikni pasaytirishi mumkin. Bir ikki test o'tkazamiz, agar tasdiqni topsa. Unda ehtiyot qismlarni 9 oy kutar ekanmizda, a? Frank, Pitman, bizda gidrolika bilan muammo bor. Seni kutyapman. Boryapman. O'zir, ishim ko'p. Yaxshi. Gazeta oling. To'fon natijasida talofat ko'paymoqda. Halok bo'lganlar bor. Standart gazetasini olinglar.
Bugun halok bo'lganlar uchun qo'shimcha qoplar kerak bo'lmas deb o'ylayman. So'nggi ma'lumotga ko'ra to'fon shimoliy dengizga yo'nalgan, Gollandiya chegarasiga. Bu gapni ertalab ham aytgandingiz. Arbrot nima gap? Janob, to'fon xatti-harakatini aytib bera olmaymiz. Xavf ortda qoldimi? Hami yo'qmi? Aytish qiyin. Agar shamol to'fonni janubga haydaganda edi, to'lqin Britaniya va Yevropa oralig'ida siqilib qolardi. Bu o'rama effektini hosil qilib, dengiz sathini ko'tarib yuborardi. Bu voqeaning yomon rivoji. To'lqinlar bunga yetib bormaydi, ular g'oyib bo'ladi. Har doim emas. Har doim emas. Soat 2:49. Xo'sh, nima gap? Tashvishlanishga o'rin yo'q, hammasi mustahkam. Ha. Senga qancha vaqt kerak? Yopilish qachon? Bu yerdan 2 yarim soatdan keyin chiqib ketishing kerak. Unda ishimni tez bitirib, bu yerdan juftakni rostlashim kerak, shunaqami? Buni nazarda tutmagan edim. Albatta. Yaxshi. Frank qaytguncha tugallay olasan. Albatta, tashvishlanma. Uni ismi Duncan. Bir necha marta uchrashdik, ammo buni senga tushuntirishga majbur emasman. Ha, to'g'ri. Unda nega tushuntiryapsan? So'rading-ku? So'ramadim. Buni bilmoqchi eding. U arxitektor. Yo'q. Angliya 2 nolga yutyapti. 2 yunol. Kanadaliksan. Bilaman, senga qizig'i yo'q. İki yunal. Tufan yunalışını özgertirişi mümkün? Agar tufan yunalışını özgertirse, dengi sathı kotarılıp, Angliyanın şarkı sahili su astıda qoladı. Talafat miqdori? So'nggi bor bunaqa hodisa 1953 yilda bo'lib o'tgandi. Angliya sharqiy sohilaga hujum qilgan tufan quruqlikda 300 ta va dengizda 200 ta odamning hayotiga zomin bo'lgan. To'lqinning balandligi 4 metrga yetgan. Kattaligi esa Irlandiyada kelardi. Hozir bizga to'fonni dengiz tomonga yo'nalgani ma'lum. Undan kelib chiqib, odamlarni sarosimaga solishga hojat yo'q deb hisoblayman. Yaxshi, unda odamlarni qanday tinchlantirishni o'rgating. Steven, rahmat. Vazir o'z safarini qoldirib, mana shu ahvol bilan yaqindan tanishmoqchi emish, shundaymi? Sharoit nazoratimizda vazir esa Sidneydan uyiga qaytmoqchi. Inqiroz vaqtida o'z yurti odamlari bilan bo'lmoqchi ekan. Janob o'rinbosar. Ha. Nega hech qanday ogohlantirish bo'lmadi? Bilasizmi, shu daqiqada biz to'fon o'z yo'nalishini o'zgartirib, shimoliy dengiz tomoni ketganini aniqladik. Sizlarga tushunarli bo'lsa kerak vaziyat. Bu bilan xavf ortda qoldi demoqchimisiz? Ha, shunga o'xshaydi. Ya'ni aytmoqchimanki, ma'lumotlar sohilga hech qanday tahdid yo'qligini ko'rsatmoqda. Rahmat. U yerda bir kishi kutyapti. Bansiz desam ham, ko'rishmasam bo'lmaydi deya tixirlik qilyapti. Kim ekan? Ismi Leonard Morrison ekan. Sam. İltimos, o'tkazib yuboring. Kechir, ammo ichkariga yuring. Xonamda gaplashamiz. To'lqin va to'fon xavf solyapti. Bugun so'nggi yillardagi eng katta oqimni kuzatib turibmiz. Shuning uchun to'g'onni yopyapmiz. Meni kompyuter modelim to'lqin Temza ostonasiga eng yuqori oqimda kelishini ko'rsatmoqda. Bu suv miqdori bir necha baravar ko'p bo'ladi deganidir. Bir necha baravar. To'g'onni nazardan qochirmang. U aynan shunday holat uchun qurilgan. U buncha suvga dosh bera olmaydi. Sam, aks holda bu yerga kelmasdim. Tabiatni asrash qo'mitasi vakillari bilan gaplashdingizmi? Ular go'shakni ko'tarmayapti. Demak, to'lqin, to'fon va oqimni birligi falokatga olib kelishi mumkin.
Meteorologiya markazi Devon. Tushunmayapman. İki soat burun tufon Gollandiya tomonga yo'nalganida hozir esa bo'lishi mumkin emas. O to'g'ri biz tomonga kelyapti. Komissar Nash eshitadi. Bu Sam Morrison. Salom, nima bo'ldi? Muammo tug'ildi. Yonimda Leonard Morrison. U shu sohada mutaxassis. Professor tahlikali raqamlarni keltirdi. Uningcha to'fon va bahorgi toshqin to'qnashishi mumkin ekan. Natijada katta miqdordagi suv to'g'onni vayron qiladi. Fullerni toping. Sal turib gaplashaylik. Albatta. Kechirsan, Leonard. Morrison toshqin bo'yicha yirik mutaxassis. To'g'on qurilishini o'rganuvchi parlament komissiyasi a'zosi bo'lgan. Uning hisobotida muhim xatoga urg'u berilgandi. Uningcha to'g'on noto'g'ri joylashtirilgan. U to'g'onni Temza deltasiga yaqin yerga qo'shni maslahat bergan, ya'ni dengizga yaqinroq. Uni asosiy da'vosi to'g'onni favqulodda holatda toshqinga dosh bera olmasligi masalasi edi. Mendagi ma'lumot shu. Men esa Morrison bilan ula. U yaqinda keldi. To'g'on masalasida. Ha, albatta. Rob, hozir bu nima amrida emas. Ammo otangning so'zlarini tinglashimiz kerak. Buni menga farqi yo'q. Agar to'fon yo'nalishini o'zgartirsa. Ya bu yoqda degan? Shoshma, o'zim aytaman. To'fon, to'lqin va oqim birlashib ketsa, to'g'on bunga dosh bera olmaydi. Shunaqami? Ha. Buni uni modelida ko'rdim. Juda ishonarli. Bunga ishonmayman. Nahotki tushunmagan bo'lsang. U bunga mukkasdan ketgan. U butun hayotimizni ostin-ustun qildi. U nohaq. Ammo buni hech qachon tan olmaydi. Shu tufayli butun oilasini yo'qotsa ham. U onamning yuragini parchaladi. Nega uni tinglashim kerak? Gapirishiga imkon ber. Hokin, so'nggi ma'lumotlar. So'nggi soatda to'fon keskin yo'nalishini o'zgartirdi. U Angliyaning janubi-sharqiy sohiliga bugun kunduzi yetib kelishi mumkin. Aniqroq ayting. Bu shamolning tezligi soatiga 80 milga yetganini ko'ryapmiz. Nazarimda ish talofatsiz bo'lmaydi. Asosiysini tushunmayapsiz. Sizni hurmat qilaman, professor, ammo bu yer sizning tadqiqot maydoningiz emas. Kompyuter modelim. Balki yetar. Kela xizmat ham ob-havo haqida aniq ma'lumot bermagan, shundaymi? Professor, marhamat, davom eting. Agar shamol yo'nalishini o'zgartirmasa, meni hisobimga ko'ra to'lqin va to'fon birga Angliya janubi sharqiga oqim bilan birga yetib keladi. Bu nimani bildiradi? Bunday hajmdagi suv Temzadagi to'g'onni vayron etadi. Ya'ni London markazi xavf ostida demoqchimisiz? Qo'rqamanki shunday. Gap bitta to'lqin haqida ketmayapti. Bu hol bir necha soat davom etishi mumkin. Falokat ko'proq qaysi hududga tarqalishi mumkin? Doqland temir yo'l stansiyasi, metroning 68 bekati, 3ta me'moriy obida, 8ta elektrostansiya, muzeylar va albatta Whitehalldagi sizning qarorgohingiz. Aholi orasidagi taxminiy talafotchi. Falokat hududida ishlovchi va yashovchi yarim millionga yaqin aholi. Qancha vaqtimiz bor? Meteorologik ma'lumotga ko'ra, to'fon Temza deltasiga 3 soatdan so'ng yetib keladi. Ey xudo, kechki soat 7 da. Nima uchun hech kim buni payqamadi? Payqaganlar bor. Zudlik bilan odamlarni ko'chirish kerak. Qancha uzoq cho'zsak, shuncha ko'p inson hayoti
xavf ostida qoladi. Janob. Boshlang. Rob. Ko'maklashganing uchun rahmat. Siz haq bo'lib chiqdingiz shekilli. Ishonmaganim uchun kechiring. Men chindan afsusdaman. London metrosi. Yarım soatdan keyin qaytaman. O'yinni boshidan boshlaymiz. London metrosi xizmati yo'lovchilardan o'z yukini qoldirmasliklarini so'raydi. Qoldirilgan yuklar tashlab yuboriladi. Ko'p mashq natijasi. Ha, televizorga chiqarkansan-da. Yo'q. Rost. Salom, Kate. Men uchun bir ishni qilishing kerak, savol berma. Gapimni diqqat bilan eshit. Bolalarni mashinaga o'tkazib, Londondan iloji boricha uzoqroqqa ket. Iloji boricha tezlikka ahamiyat berma. Bos. Yo'q, dadam shu yerda, to'g'onda. Ha, birgamiz. Ko'p savol berma, aytganimni bajar. Ket, quloq sol. Dadam haq ekanlar. Ko'rishguncha. Qizlarimni topsangiz, ular hozir kinodan chiqishadi. Penny, uyga qo'ng'iroq qil. Xo'p, bo'ladi. Favqulodda xizmat bizni hech bo'lmaganda 12 soat oldin ogohlantiradi deb o'ylagandim. 3 soat vaqtimiz qoldi, ish yoqmaslik bu. Bu haqda bilishganda aholi orasida to'polon boshlanishi muqarrar. To'lqin to'g'onga urilguncha 3 soatdan vaqt kam qoldi. Metro yana qancha vaqt ishlay oladi? Uni zarbadan bir soat oldin to'xtatish kerak. Demak, bor yo'q 2 soat vaqtimiz qoptida. Bundan ham kam 6:20 gacha hech kim qolmasligi uchun bekatlar soat 5 da berkilish kerak. Bo'lmaydi, axir hozir eng tig'iz payt boshlandi. Biz poyezdlarni depoga haydaymiz. Poyez kam bo'lsa yo'lovchi ham kam bo'ladi, ammo odamlar voqeadan xabar topgach, hamma Londondan ketish uchun metroga oshiqadi. Yurayotgan poyezdlar zo'riqib ishlay boshlaydi. Buni tushunish kerak. Men favqulodda holat e'lon qilaman. Soat 4:57. Favqulodda holat markazi Kobra sohilning janubiy qismidan odamlarni jo'natishmoqda. Toshkent haqida kechikkan ma'lumotga ko'ra, hukumat barcha ehtiyot choralarini ko'rishga chaqiradi. Iloji boricha teparoqqa, balandroqqa chiqib oling. Olga yetkazdi. To'xtanglar. Bola qolinglar, tezroq. Qaytaraman, iloji boricha teparoqqa chiqib oling. Hali ancha yuramizmi? Birinchi marta kelishingmi? Ha, shunday. Shluzlarni yopishni boshlang. Xo'p, bo'ladi xonim. Men yuritgichlar bo'limidaman. Jenerson Bill, qayerdasan? Vazirga hisobot berishim kerak. So'nggi ma'lumotni bering. To'g'onda shluzlar yopildi. Odamlarni ko'chirishni boshladik. Ammo buncha odamni ko'chirish bu qadar qisqa vaqtda uddalay olmasak kerak. Ular milliondan ziyod.
qo'rqoq hududni tark etsin. Agar daryo bo'yida yashasangiz, darhol uydan keting. Orqaga. Orqaga dedim. Shluzni yopilish zichligi 75 mm ga yetgan. Ketga tusha olmadim. U bilan gaplashdim, hammasi joyida. Sen. Bu yerdan odamlarni olib ketish kerak. Vaqtimiz oz. Frank va yigitlar ketishdan bosh tortishyapti. Ularsiz keta olmayman. Iltimos, yoningizda joylashgan halokat chiqishiga boring. Dada. İltimos, yoningizda joylashgan halokat chiqishiga boring. Bu yerdan ketish kerak. İltimos, yoningizda joylashgan halokat chiqishiga boring. Xavfli hududdagi maktablarda tekshirib chiqish uchun 45 daqiqa vaqt kerak. Qirolicha kasalxonasiga yetib bora olmasligimiz mumkin. Bu yerda 2000 ga yaqin bemor bor axir. Bu 2 daqiqa oldin keldi. Safek sohili. Yarim soat oldingi ahvol. Birinchi galda maktablar. Ha, juda g'alati joylar ekan. London metrosi shimoliy yo'nalish. Mana yetib keldik. Tepaga chiq. Nega endi men? Men sig'mayman. Qoyilman, Bill. Bu axir seni ish joying-ku. Voy voy, iflosligini. Bilaman. Sam. Uskunani oxirgi ko'rsatkichiga bir qarang. Meni kobradagi nash bilan ulang. Salom Sam. Xonim. Bizda yangi ma'lumotlar bor. To'lqin kattalashib to'g'ri delta tomon yo'nalyapti. Balandligi 4-6 metr. Qancha vaqtimiz bor? Zarbagacha bir necha daqiqa. Sam, bizga to'g'ondagi barcha tasvirlarni yuboring. Ey xudo. Qoch. Janob. Odamlarimni tekshirishim kerak. Shu yerda qol. Frank va men bor. Yo'q. Tezda qaytaman. Yo'q. Shtabni boshqa joyga ko'chirish kerak. Janob. Chiqishga ulgurishgan bo'lishsin-da. Nima bu? Tezroq qochdik. Frank. Ey xudo. Ey.
Shoshilish kerak. Qolganlarchi? Odamlar. Leonard. Yuqoriga chiqish kerak. Yo'q. Yo'q. Ketdik. Kobra 2, London. Hoş, qanday yangiliklar bor? Qizlarimdan xabar bormi? Ularga telefon raqamlarimizni qoldirdim. Qo'ng'iroq qilishlari bilan siz bilan ulayman. Ko'nglingizni xotirjam qiling. Kasalxona va maktablar haqida ma'lumot bo'lsa, zudlik bilan yetkazing. Yaxshi. Biron nima bo'ldimi? Hech nima. Shovqin shekilli. Hoy, tepadagilar. Aloqaga chiqing. Telefon kerak. Ahvolni bilish kerak. Tasvirni ko'rishim kerak. Qimirlanglar. Tasvirni bering. Tezroq yuqoriga chiqish kerak. Qayerda? Dada. Tuzukmisiz? Bu yerda qolsak halok bo'lamiz. Yuring dada. Bo'la qolinglar. Men tushmayman. Yo'q. Hademe hammasi qulab tushadi. Sakrash kerak. Hammasi joyda, menga ishoning. Uddalaymiz. Bir. Rob. Bu tentaklik. Ikki. Uch. Aniq tasvir bo'lishi kerak. O'rniyapmiz, xonim. Janob, tasvir bor. Ey xudo. Tasvirni yaqinlashtirish mumkinmi? Xudo, bu kim? Tungi ko'rish rejimiga o'ting. Bu darhol olib keling. Barcha hajarishyapti. Unda fuqaro samolyotini yuboring. Bu o'ta muhim. Xo'p, xonim. Yo'q. Morrison, nimalar bo'lyapti? Kameralarni tuzating. Biz to'g'onda nima bo'layotganini bilishimiz kerak. Kechki soat 7. Signal bor. Xonim, xonim. Tasvir bor. Bugunda Largo Winch dunyodagi eng nufuzli odamlardan biriga aylandi. Nazarchi bizni mamlakatdan umuman chiqarmaydi. Bu yerda hamma narsa unga qarashli, politsiya, harbiylar hammasi. O'zingga dushman orttirib olasan. Juda ham ko'p. Janob Vinch o'zini sayyor. Aslida esa otasi uchun zimdan ish bajarardi. Uni nima qilishni faqat o'zim hal qilaman. Xatingni o'qidim. Rejang juda zo'r. Generalni o'zi kutib turibdi.
Koruyapsa mı aslında olup kötü yapmaz? Senin canımı uçun şunu kıldım. Bunlar oğlumun menden tartıp alıştı. Sizge bir hikaye ayıp veremen Canov Vinç. 3 yıl aldın otengez bir işini beceriş için beni yolladı. Men oşa bahane sebep direkt kaldım. Hindistan ve Pakistan taşkı razvetkası. Mazkur razvetka agentlikleri hakkında adli adamlar hiç nefse bilir. Bana topu al işte. Bu aydan beri şu yerde bana akır. Şimdi tezra alıp getirler. Kaplar, iltimas. Bu gel hiç kendi kurban olmasın. Hop. Ne maşı kılasın ozı? Yazı uçma. Senin o kız yaman tasar kını yaptı. Bana genge. Uxan işimle bir kısım kalasın. Fakat ki bizga sevish mumkin bo'lmasa deyapman. Hammasi sen o'ylagancha oson emas. Nega Pokistonlik qiz bilan qochib ketding? Zoya bizga qancha ma'lumot yetkazishi mumkinligini tasavvur ham qila olmaysan. Kobra 2, bu qutqaruvchilar 4. Uni topdik. Yana ozroq. Ana shunday. Kobra 2, qutqaruvchi 4 qaytyapti. To'xtang, shoshmanglar. U yerda yana 2 kishi bor. Iltimos, pastda o'g'lim bor. U suvga sakradi. Uni qutqarish kerak. Bunaqa sharoitda hech kim tirik qolmasdi. Kechiring. Sam, yoqqa, yoqqa, bu yerdaman, yoqqa. Kubbagacha suzib bora olasanmi? Bilmayman. Hammasi joyda. Bizni oqim eltib qo'yadi. Tushundingmi? Men yoningda bo'laman. Seni qo'yib yubormayman. Xo'pmi? Ketdik. Tibetda London ko'prigacha ko'chirish bo'yicha ma'lumotni bering. Komissar, ahvol qalay? Udalashga urinyapmiz, janob. Ammo toshqin ko'lami katta, yangi Arlandagidan battarroq. Janob, bu haqda gaplashib olishimiz kerak. Meni xavfsizlik masalasi tashvishga solmoqda. Bunga imzo qo'yib, ishni harbiylarga topshiring. Harbiylar kerakli huquqqa ega bo'lishi va boshqa tizimlar ularga bo'ysunish kerak. Nima? Bu operatsiyani men boshqaryapman. Odamlarni xavfsiz joyga ko'chirishim kerak. Bu ishni harbiylar ko'magisiz bajara olmayman. Butun transport tizimi Kobra ixtiyorida bo'lishi lozim. Kobra bilan ishlashdan bosh tortayotganim yo'q, ammo qutqaruvchilar hayotini va davlat mulkini muhofaza qilishim kerak. Barchasi muhofaza shu jumladan Kobra ixtiyorida qoladi. Komissar Nishni har tomonlama qo'llab turishingiz darkor. Protokolda ko'rsatilganday, buni tushunarsiz. Men uni o'zgartirishga urinmayapman, janob, ammo fuqaro tartibsizligi boshlansa qoidaga ko'ra harakat qilishim kerak. Qutqarish borasida hamkorlik qilishimiz kerak. Kobra bilan birgalikda komissar Nish rahbarligi ostida ishlaysiz. Tushundingizmi? General? Ha, janob. Aloqachi zobit qani? Ortingizda, xonim. Ha,
Bu şimali değil, yani eski transformatör. İşleme yaptı. Tepeki olmalı. Belki çıkışken muvaffak bularsan. Narvan yok mu? Mahalle bu da. Kare. Kimdir surat çizip koyup da. Senge okşayan işçiler üçün. Meyle, ken yapışarmaz. Bana çıkıp aldım. Yapık. Kulağı salvıyor. Menge okşayan yaş yiğit, senge okşayan tentek bilen. Yer asıda kalp geçseye. Bu dahşat ku. Bunu tasavvur kılış kıyın. Mom. Nima? Uni kechikib oldik. Kinodan so'ng do'stlari bilan shahar aylanisharmish. Aylanishadi? Axir bu mafhumlik-ku. Ular bilan aloqa o'rnatishga harakat qilyapman. Claire, bu men. Senga 100 ta xabar qoldirdim. Imkoni bo'lishi bilan menga qo'ng'iroq qil. Kechki soat 8. Eşkini yap. Kana çöne bir yerden. Komiser. Delfortda gaz va elektr manbayini o'chirish kerak. Shuningdek, Kenningtonda, Kamervilda va Belmonslida. Kasalxonalar mustaqil manbalar evaziga ishlab turadi, ammo ularni ko'chirishni ortga surib turish kerak. Agar zudlik bilan o'chirmasak, shahar alanga ichida qoladi. Jinursan. Evakuatsiya haqidagi so'nggi ma'lumot. Qirol oilasi haqidachi? Ularni Belmoral orqali olib chiqishadi. Yaxshi. Ahvol haqida axborot bering. Ish reja bo'yicha ketyaptimi? Xonim. Suv yangi kuch bilan bostirib kelyapti, ammo yomg'ir va shamol haqida hozircha ma'lumot yo'q. Bu ham bir muammoga aylanishi mumkin. Meteo xizmat berayotgan ma'lumotlarga ishonish mumkinmi? Bunga o'xshagan ko'lam avval kuzatilmagandi. Bu ming yillik to'foni. So'nggi ma'lumotlar aniq ko'rsatib turibdi. Men talafot miqdorini bilmoqchiman. Agar to'lqin hajmini o'zgartirmasa, ixtiyorimizda bir soat vaqt qoldi. Keyin London markazi suv tagida qolib ketadi. Ko'pi bilan 2 soat. 2 soatni nimaga o'ldirish mumkin?
Qancha shoshilmaylik, hammani qutqara olmaymiz. Shuning uchun bor e'tiborni janubi g'arbdagi hududga qaratishimiz kerak. Bu yerda asosiy xizmat kuchlarini jamlashimiz darkor. Qutqaruvchilar demoqchiman. Rozimisizlar? Xonim, kechirasiz. Janubiy sharqda qolganlar nima bo'ladi? Dermonsli, Levishim. Toshqin tezligini hisobga olsak, bizda boshqa iloj yo'q. Nimanidir tanlashimiz kerak. Barcha kuchlar janubi g'arbga bog'lanadi. Xo'p. Diqqat. Keyingi muhokama 15 daqiqadan keyin. Jurnalistlar sizni kutishyapti. Matbuot yetmay turuvdi. Yana poyezdlar yura boshlaganga o'xshaydi. Bu poyezdning tovushiga o'xshamaydi. Jin ursa. Nima bu? Temza suvmi? Nima? Bilmadim. Ketish kerak. Yugur. Shoshma, nega yuguramiz? Ondan kelgancha chopyapman. Bo'la qol, Bill. Biz tabiatning eng dahshatli falokatini kuzatib turibmiz. 200 mingdan ziyod odam yordamga muhtoj. Qutqaruvchilar ularga yordam berishga ulgurmayapti. Professor, omonmisiz? Patritsiya Neshman. Nega bu yerga olib kelishdi? Yordamingiz kerak. Yordam? Men o'g'limni topishim kerak. U yerda yordam bera olmadingiz. Bizga yordam bersangiz, unga ko'maklashgandek bo'lasiz. To'g'on modelingiz bizga kerak. Toshqin holatida talofat miqdori ham bizni qiziqtiradi. Model u qadar dolzarb emasdir. Unda emas. Millionlab kishilar falokat yoqasida. Universitet serveridagi ma'lumot markaziga kirishim kerak. Agar ishlayotgan bo'lsa. Sizga yana nimalar kerak? O'g'lim Rob, u injener qurilmalari bo'yicha eng zo'r mutaxassis. Uning kompaniyasi Samantha Morrison to'g'onida ishlaydi. Buni bilaman, professor. Nazarimda u Defiant'ga yo'naladi. Defiant? Defiant Engineering, uning kompaniyasi. U to'g'on yaqinida, ammo biroz balandlikda joylashgan. Ular suzib borishgan bo'lishi mumkin. Komissar, nima bo'lganda ham kechikkan bo'lishimiz mumkin. Urinib ko'rishimiz kerak. Qolish mumkin emas. Tepaga ko'tarilish kerak. Qolganimiz yaxshi emasmi? Ko'tarilish kerak. Nima? Shoshilmasangiz o'lamiz. Bola qolinglar. Tezroq bo'la qolinglar. U ko'tarilyapti. 20 soniyada. Aniqroq 10 soniyada. Tezroq. Tezroq.
eşikini aç. Aç eşikini. Böyle kal. Bol. Bu sevgi. Kalitli buraya. Hazır. Bill. Bill. Zak. Bill. Bekka. Ehtiyat bo'linglar. Juda yaxshi. U tomonga. Yaxshimisiz? Ahvoli yaxshimi? Shuncha odam qayerdan keldi? Aytish qiyin. Tepada oqim zo'rayganga o'xshaydi. Tunnel vayron bo'ladi deb qo'rqib ketdim. Ahvol siz o'ylagandan battar. Ketishimiz kerak. Tezroq. Yuringlar. Tezroq. Hammasi yaxshimi? O'lsangiz chi tezroq. Bo'linglar. Omonmisiz? Eshityapsizmi? Kimdir kelyapti. O'zingizni o'ylang. Ular shu yerda ishlashadimi? Balki bizga yordam berishar. Tuzukmisizlar? Ha, bu yer yopiqmi? Bilmadim. Keyinroq qararman. Tepaga. Yuringlar. Sam. Sam to'xtab tur. Shoshma. Tezroq harakat qilmasak, oxir-oqibat hammasi fojia bilan tugashi mumkin. Avvalgi navbatchilar bor taomni yeb ketishibdi. Mana buni topoldim xolos. Choy va qahva. Ular aqlli qizlar. Bittagina o'zgarish butun bashoratni yo'qqa chiqaradi. Eng dahshatli to'fon. Ammo uni bashorat qila olmadim. Kit, hammamiz nohaq ekanmiz. Odamlar har kuni xato qiladi. Ammo meniki minglab insonlarni yostig'ini quritdi. Minglab. O'zingni qiynama. Hech kim buni bashorat qila olmasdi. Hozir birgalikda qo'limizdan kelganini qilishimiz kerak. Quloq sol. Menda reja bor. Agar adashmasam, narigi tomonda 150 metr chuqurlikda havo shaxtasi bor. Agar u suvga to'lmagan bo'lsa, tepaga chiqib olishimiz mumkin. Urush vaqtida odamlar unda jon saqlashgan ekan. Keyin hukumat buni katta po'lat darvoza bilan berkitib qo'ygan. O'sha tunnellardan biri shu bekatga olib chiqadi. Xonada uni chizmasi ham bor. Agar uni topsak, o'sha shaxtaga chiqishga ulgurishimiz mumkin. Bu omon qolish degani. Urinib ko'rish kerak. Yo'g'e. Yaxshi. Qochdik. Qochdik. Yoqqa. Yoqqa. Tezroq. Ota qolmanglar, yetishib biringlar. Bu yoqqa. Ruschka topilmaydimi? Mana shu joy. Qarashib yuboringlar. Yordam beringlar. Qani? Qattiqroq. Yana bir marta. Ha! Sinchida. Bo'laqol, oxayli, bo'laqol. Bitar. Endi yopamiz. Yana bir urinib ko'raylik. Kim? Qo'lini qo'yib yuborma. Yopang, yopanglar.
Yok. Hazır. Ben. Yok. Kuşum yetme yaptı. Uçla. Yok. Tezik mi sizler? Ha. Çıkış yolunu topken deyim ben. Yaşa. Bu Bill gapirgan joy. Bill qani? Komissar, so'nggi ma'lumotga ko'ra to'fon yo'nalishini o'zgartirdi. U janubga qayrildi. Bu mumkin emas. Eng dahshatlisi qirg'oqqa to'lqin urilganda yuz beradi. To'fon bo'lmasa, demak to'lqin ham bo'lmaydi. Bunday ko'lamdagi to'lqin o'z kuchini uzoq saqlab qolishi mumkin. Nima demoqchisiz? U butun shaharni bosishi mumkin. Eng battari oldindami? Xavfsiz joyga berkinganlar, shu jumladan qutqaruvchilar xavf ostida qoladi. Janob Hopkins. Bu bor yo'g'i iki kishi. Ammo millionlarning hayoti bashoratingiz aniqligiga bog'liq. Shu jumladan bizniki ham. Tushunyapsizmi? Kit. Ahvolingiz yaxshimi? Juda baland ekan. Chiqish shart 5 daqiqadan keyin suv bu yerga ham yetib keladi. Bu qo'limdan kelmaydi. Uddalaysiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ortimdan yuringlar. Kelishdingmi? Juda soz. Yaxshi, tushundim. Bu aqlsizlik sirpalib ketsak nima bo'ladi? Menimcha suv mana bu yerda 6-8 futga, bu yerda ham, bu yerda esa 1-2 futga ko'tarildi. Mana bu joylarda ham. Shu yo'llar orqali odamlarni Greenwich va boshqa xavfsiz joylarga olib chiqish mumkin. Bu evakuatsiyaning asosiy yo'li-ku. Mana bu qutqaruvchilar yurishi mumkin bo'lgan yagona xavfsiz yo'l. Boshqa hududlarda harakatlanishning iloji yo'q. Bizga havodan ko'mak kerak. E'tiboringiz uchun. Uchuvchilar charchashgan. Ular xavfsizlik me'yorini buzib uchib yurishibdi. Men odamlarim joyida. Ammo mo'jizani kutish befoyda, iloji boricha harakat qilishimiz kerak. Kechirasizlar. Jonson, ishga kirishing.
Qo'y. Menga qarab yuring. Hammasi yaxshi. Menga qarang. Barakalla. Yo'q, to'yingizni ko'ryapman. Nima bo'lyapti? Zak! Zak! Qo'lingni ber. Ber qo'lingni. İşle dedem. İşle. Hana. Çek. Ula kal. Telefon. Urinib ko'rdim, aloqa yo'q. Ishlayapti. Jin ursan. Alo, alo. Meni kobra bilan ulang. Ha. Qaytaring. Ha, yaxshi ulang. Ular bilan gaplashmoqchiman. Xonim. Nazarimda bu qo'ng'iroq sizga taalluqli. Claire va Emma. Claire. Nima? Ha, juda soz. Yaxshi. To'xtang. Siz gaplashadigan odam yonimda. Bu sizga ekan. Morisini eshitadi. Dada, bu sizmisiz? Rob. Xudoga shukr. Rob. Dada, men o'ylovdimki siz. Yo'q. Men bu yerdaman. Quloqlarimga ishonmayman. Bu senmisan? Qayerda sizlar? London markazdamiz. Aniqrog'i, undan qolgan hududda. Sen bilanmi? Ha, u yonimda. Rob, menga sizlarning yordamingiz kerak. O'sha yerdan jilmang. Qayerdan qo'ng'iroq qilishayotganini aniqlashsin. Sizlarning iloji boricha tezroq olib kelishlarini istayman. Naqadar xursandman. Men ham. Rob, go'shakni Samga ber, iltimos. Ha. Sam. Leonard. Sizni tinglashdan baxtiyorman. To'g'on haqida gaplashsak, Sam. Nima? U ishlay oladi deb o'ylaysanmi? Menimcha unchalik emas. Shlyuzlarni qo'lda ochish mumkinmi? Ha, yo'q. Ya'ni biz avtomatik tizimni o'chirishimiz mumkin, lekin u yerga borish juda mushkul. Sam, nazarimda to'g'on ish berishi mumkin. Nima deyapti? Defaytda uchrashamiz. Yaxshi. To'lqin daryo bo'ylab harakatlanishda davom etyapti. Agar shlyuzlardan tushira olsak, suv daryodan deltaga oqa boshlaydi. Biz oqimni ortga qaytara oladigan kuch paydo qilishimiz lozim. Tushunyapsizmi? Buni qila olamizmi? Urinib ko'rish mumkin. To'lqinni to'xtatish uchun shluzni ochish darkor. Suv quyi oqim bo'ylab oqa boshlaydi. Meteorologlar yordamida vaqtni aniq belgilab olish kerak. Bu jarayon suv qaytishi bilan mos kelsa maqsadimizga yetamiz. Ammo shluzlarni tushirsak, suv bosgan hududlarga yana ko'p suv boradi-ku. Ha, lekin vaqtni aniq belgilay olsak, shluzdagi suv oqim kuchi bilan to'qnashadi va uni ortga, deltaga itqitib yuboradi.
Tushuntira oldimmi? Hopkins. Hopkins qayerda? Bilmadim. Tozalash inshooti direktori bilan ulang. Bu komissar Nash. Zak. Ha. Biz ketishimiz kerak. Shu yerda qolib boshqalardan ko'z quloq bo'lib tur. Xo'pmi? Bu yer xavfsiz. Ha, demak qutqaruvchilar keladi. Kelishdikmi? Ha. Rahmat. Yo'q. Sizga rahmat. Sen, gittik. Janob, qutqaruv stansiyalarida ichimlik suvi tugayapti. Yaqin yarim soat ichida ko'proq transport kerak bo'ladi. Tushunarli. Ashxrat bilan aloqada bo'ling. Vazir bilan gaplashdingizmi? Qancha odam toshqinda qolib ketdi? So'nggi ma'lumotga ko'ra 200 mingta. Bu Hopkins. Unga nima qildi? Uni jasadini topdik. Nima? Bu qanday bo'ldi? Buni ko'ra bilishimiz kerak edi. Yo'q. Afsus. Axir. Sizlarni tushunishingizni istaymiz. Shu sharoitda jon saqlab qolmoqchi bo'lganlarga murojaat etaman. Talofatlarimizni endigina idrok eta boshlayapmiz. Qutqaruvchilar qo'lidan kelganini qilishmoqda. Sharoit bilan hisoblashishga majburmiz. Har narsaga tayyor turishimiz darkor. Avvallari bu shahar bu qadar keng ko'lamli vayronagarchilikni boshidan o'tkazmagan. Ammo umid qilamanki, London o'zini tiklab oladi. Bu zarbadan o'zimizga kelamiz. Rahmat. Ey xudo, ular hech kim tirik qolmaydi deb o'ylashyapti. Ular bizni qidirishmaydi. Shu yerga o'tirsam aylim. Bu yerga odamlarni qutqarish uchun to'plangandik. Biroq qancha odamlarni yo'qotdik. Vazifamizni uddalay olmadik. Bunga men ham aybdorman. Qo'lingizdan kelganini qildingiz. Minglab odamlar. Shu hisobdan men ham sizga jon qarzdormiz. O'z ko'zingiz bilan ko'rdingiz. Bundan kim omon qolishi mumkin edi? Qizlarim ham o'sha yerda.
Ular tirikmi yo'qmi bilmayman. Bu yaxshi, ammo biz oldindan bashorat qilib bo'lmaydigan qudrat qarshisidamiz. Bu fikr menga yoqmayapti. Ikki to'lqin to'qnashganda nima bo'lishini oldindan bilib bo'lmaydi. Bu katta xavf qonam. Professor aytganday, bo'lishga kim kafolat beradi? Bu milliondan bir imkoniyat. Leonard, men ko'p imkoniyatlarni hisobga olib ko'rdim. Rejam samara beradi degan umiddaman. Bunga aminman. Aynan kompyuterga qo'rqoronni ishonish bizni shu halokatga olib keldi. Inkor etish xona. Iltimos, vaqt masalasi qanday? To'g'onga oqimni kelishi 10:45 da. Bu ish berish uchun shlyuzlarni ro'parosa soat 9:15 da ochishimiz kerak. Shlyuzlarga suv tushganda, ular oralig'idagi suv miqdori kamaygan bo'lishi kerak. Lekin to'g'on ishdan chiqqan. Ha, ammo men Samantha Morrison bilan gaplashdim. Shlyuzlarni ochish yo'li bor, ammo vaqt yetarli emas. Agar bunga ulgurmasak, bu tayyorgarligingiz barbod bo'ladi. Bu millionlab odamlar hayoti demak. Shaharga millionlab tonna suvni oqizishimizni so'rayapsiz. Lekin shluzni ochishga ishonchingiz yo'q. Nima qilayotganingizni tushunyapsizmi? O'g'lim va kelinim to'g'onga ketishyapti. Bu savolingizga javobim. Vazir o'rinbosari bilan buni amalga oshirmay turib gaplashib olish kerak. Richardson. Xo'sh. Tayyor. Bilasanmi? Yana birga bo'lishimizni xohlardim. Ketdik. Yerdamiz. Bu yoqqa. Bu yoqqa. Kanar bandargohidagi mana bunday holat bizga umid bermoqda. Xonim, shluzlar bo'yicha bir qarorga kelishimiz kerak. Temdagi toshqin tufayli 200 mingdan ziyod odam ko'chada qolibmi, yo'qmi deb ko'tarishdi. Ularning ko'pi tunni qayerda o'tkazishini bilishmaydi, ammo London biroz tin olishi mumkin. Shaharga hujum qilgan ulkan toshqin asta-sekin orqaga chekina boshladi. Bu esa juda ko'p qalblarga umid uchqunini yoqmoqda. Janob, harakat qilishimiz kerak, vaqt kutmaydi. Vazir bilan gaplashdim. Biz bu reja so'nggi chora ekanligiga amin bo'lishimiz lozim. Menda boshqa taklifni o'zi yo'q. Ish berishiga kafolat yo'q. Biroq bu bizning so'nggi umidimiz. Boshqa yo'l yo'q. Ammo muammo shundaki, janob, bizga yechim darkor. Nihoyatda xavfli taklif, janob, bunga yo'l qo'yib bo'lmaydi. Sir. Ilojimiz yo'q. Buni amalga oshirish kerak. Janob vazir, to'g'onga o'zim boraman. Yaxshi. Evakuatsiya lageri, Greenwich Park.
Ana chaqaroq, chaqaroq tushinglar. Bo'la qolinglar. Ana shunday. Qani qo'lingizni bering. Bo'la qolinglar. Xonim. Nima bo'ldi? Qutqaruvchi qizlarni topishibdi. Ular xavfsizlikda. Rahmat. Bolalarim tirik. Eshitib xursand bo'ldim. Sizni ko'rganimdan baxtiyorman dedi. Tezroq, tezroq. Chaqqonroq harakat qiling. Chaqqonroq. Tezroq. Komandir Buray, agar to'g'on shluzlarni vaqtida ochmasak, falokatni oldini ololmaymiz. 2 soatdan keyin markaz vayronaga aylanadi. Tushundim, xonim. Men professor Morrison bilan bo'lay. Hozir, professor. Komissar. Professor. To'lqin shaharga bostirib kelyapti. Nahotki. Uni to'xtatish niyati yo'q. Poller so'nggi proyeksiyani kiritdimi? Ha. Bor, ishonchimiz sizda. Tushundim. Qilmoqchi bo'lgan ishimiz juda xavfli. Tayyorman, dada. To'g'oni hammadan yaxshi bilaman. Bu meni ishim. Buni albatta bajaraman. Rob, men yaxshi ota bo'la olmadim. Unday demang, dada. Onangni asray olmadim. Qo'ying. Bu ish nima uchun muhim bo'lganini tushundim. Sizdan shubhalanganim uchun meni kechiring. Biz zaxiradagi boshqaruv xonasidamiz. Mana bu yerga tushishimiz kerak. U yerda qo'l bilan boshqaruvchi uskuna joylashgan. Darvozalar ochiladigan bo'limga kirish darkor. Muammo shundaki, bu xona suv tagida qolib ketgan. Unga eltadigan har qanday yo'lak ham. Nimani taklif etasiz? Daryodagi shluzlar ochiq vaqt ketyapti. Shoshilish kerak. Shluzlarni boshqarish xonasini suvdan xoli qilish kerak. Shunda boshqaruv pultiga yetib bora olamiz. Buni tezlikda bajargan taqdirimizda ham to'g'onni himoya moslamasi ishga tushsa, u yerdan chiqib bo'lmay qoladi. Suvdan xoli qilish tizimi to'liq berkitilgandagina ishga tushadi. U yerga kim bormasin, eshikni ochmagunimizcha nafas olishga imkon topolmaydi. Bu bilib turib o'limga borish degani. Ular aqldan ozibdi. Agar ish bermasa ehtiyot chorasi bo'lishi kerak.
Qanday taklifingiz bor? Bitta yo'l bor. To'g'onni portlatish lozim. Bunga haqqimiz yo'q. Bo'ladi. Sen u yerga tushishingga yo'l qo'ymayman. To'g'onga men javobgarman. Demak, men boraman. Faqat men. Sen quloq sol. Gap mas'uliyat haqida bormayapti. Men katta zobitman. Bu meni burchim. Sizlar shluzlarni ochish bilan shug'ullaninglar. Shunga qaror qildim. Komandir, siz mart odamsiz, ammo bu ishni qila olmaysiz. Siz to'g'onni yaxshi bilmaysiz. Buni uddala olmaysiz. Sen. Yo'q. Quloq sol. Yo'q dedim senga. Nega? Bilasan-ku, u bora olmaydi. Rob, iltimos qilaman. Boshqa choramiz yo'q. Janob vazir, samolyotlarimiz topshiriqni bajarishga shay turibdi. Takrorlayman, vaqt tig'iz. Britaniya elchixonasi, Sidney, Avstraliya. Eslashga hojat yo'q, general. To'g'ondagi qutqaruv rejasi qanday ketyapti? Biror nima deyishga erta, ular bilan aloqamiz yaxshi emas. Tushunarli. Entrozni eplay olishmabdi deyishlarini istamayman. Hammasi bizning nazoratimiz doirasida. General, uchuvchilar buyruqni kutishsin. O'rinbosar, menga vaziyatni to'liqroq bayon etib bering. Yo'q. Leo. Dada. Dada. Eshikni oching. Eshikni oching. Dada. Komissar, vazir aloqada. Janob. Menga so'nggi ma'lumotlar kerak. Oqim tepaga o'z harakatini davom ettiryapti. U biroz kuchini yo'qotdi, ammo Chelsea, Clapham, Hammer City va Patna hududlariga ham talofat yetkazilishi kutilyapti. Yuqori shluzlar orqali chiqarib yuborilgan suv nima bo'ldi? So'nggi hisob-kitoblarga ko'ra, oqim va to'lqinni to'qnashishi 30 daqiqadan keyin yuz beradi. Bu yetarli chora emas. Menga tanlash imkonini qoldirmayapsiz. Xonim, to'g'ondagi komandir Brayan aloqada. Yaxshi. Aloqa juda yomon. Komissar Nash, eshityapsizmi? Ha.
Vazir va harbiylar bizga bosim o'tkazishyapti. Agar aniq bir ma'lumot aytmasangiz, 10 daqiqadan keyin to'g'onni portlatish haqida buyruq berishadi. Professor Morrison tizimni qo'l bilan boshqarishga o'tkazish harakatida. Unga 10 daqiqa kamlik qilishi mumkin. Aniq qancha? Bilmadim. Qachon qaytishini bilmaysizmi? Yana vaqt bering. Professor Morrison endi qaytmaydi. Boshqaruv boshlandi. Suv sathi. Bo'pti, ketdik. Darvozani ochishga yordam bering. Toting. Ishni boshladik. Hammasi tayyor bo'lganda shluzlarni ochamiz. Sam, ishoning, bizga 2 daqiqa kerak. Hozir. To'g'on bilan aloqadaman. Ular hademay shluzni ochishadi. Vazir janoblari, samolyotlarni to'g'onga uchirish kerak, vaqt tugadi. Eh, xudo. Vazir janoblari, buyrug'ingizni kutyapman. General. To'g'onni portlating. Bu buyruq. Buyruq olindi. Uchishga tayyorlaning. Sam, hoziroq u yerdan keting. Endi kech. Ishni tugatishimiz kerak. Bora qol. 1-2 daqiqada hammasi tamom bo'ladi. Shunday. Tizimga kirish taqiqlangan. Yaxshi. Kobrikka, biz to'g'onga yaqinlashib qoldik. Komissar ne? Şu nima gap? Janob vazir, yana biroz kutaylik. Sam, shluz ochildi. Ish bajarildi. Buyruqni bekor qiling. Buyruq bekor qilinadi. Takrorlayman, ortga qaytdim. Buyruq bekor qilindi. Chetroq o'tinglar. Yo'l beringlar. Chetroq. Thank you.
Rahmat. U senga mana buni qoldirdi. Seni yaxshi ko'rardi. Meni kechiring dedi. Uni uyga olib boring. We'll be right back.